Assalomu alaykum hammaga. Bugun biz Chim Gandamiz. Bugun sizlarga 404 TT bilan 404 SF farqini aytib beramiz. Bizda traktorimiz o'zi bir xil, 40 ot kuchli ikkalasan, 4 poshunli, orqa oldi tortadigan, orqada silindri bor, bo'lma ham 540 mingga aylanadi. 404 SF traktorimiz o'zi farqi nimada TT'dan? Bu birinchidan ichki bartavoyli bu. 60 bilan 90 qatorgacha tushadi. Og'irligi farq qiladi. Bu 2 tonna 200. Poshunni diametri ham farq qiladi. TT'ga o'tsa, buni farqi SF'dan. Bu birinchidan polovoz 60-70 qatorligi tushadi. Og'irligi buni 1 tonna 750 kilo. Narxiga kelsak, 404 SF narxi 10900 bo'ladi. 404 TT'ning narxi 8800 bo'ladi. Kimga qiziq bo'lsa, pastdagi nomerga murojaat qilinglar.